anybody. Mana qanaqali kimni bilmasdan turib muhokama qilaverish. Kamida gapni ko'paytirish degani umuman odatdan emas. Tak, iltimos kerak emas. Bu ma'naga tu ma'rifat. Yanada falsafa borasidagi omillardan dars berish, xuddi bir qarz berish. Odatda mana bunday aslida dilda bori bog'irog'i dilda to'g'ri har holatdagi qalbaki tabassum xushomad. Dilda esa miyasus, bu narsalarning teskari tomoni. Misol yetib ortadi hasad, boshqasini muhokama qilishga umuman yo'q hojat. Ba'zilar yoqtirmayotganini aniq ayon qilib tortadilar diqqat. Ey qo'y yomonlikki yomonlik. I wanna be bad boy. Stop.